Uf, namuncha baqirasan? Tayyorlaganing bitta nonushta bo'lsin. Voy tavba, tug'ilgan kuni bo'lgani uchun sho'rva tayyorlabdimi? Rostdan ham. Onasini vafot etgan kunida tug'ilganini nishonlamoqchimi? Qo'lidan bir ish kelmaganga yarasha ozgina uyati bo'lsa ham mayli edi. U sizga tortgan. Axir 10 yil uni o'zingiz tarbiyaladingiz-ku. O'chir ovozingni. Tabriklaganingiz uchun rahmat, xola. Hoy, qayerga qochib ketyapsan? Qochmayapman, shunchaki kollejga ketyapman. Soyabonga tegsang o'ldiraman. Maktabdan keyin omonat daftarchangni olib kel. Esingdan chiqib qolsa o'zingdan ko'r. Axir hech qanday omonat daftarcham yo'q dedim-ku, yana necha marta aytishim kerak? Unda onangni sug'urta pullari qayerda? Qayerga yo'qoldi? Men qayerdan bilay, axir o'zingiz hatto uy uchun garov pulini ham olib qo'ygansiz-ku.